aziz güzellik şeytalar, biz yangi aksiyamızı boşladık. Marhamat aksiyamızga katlaşın ve sovg'alar egasi bo'ling. 50'te aksiyamızda naborlar qilingan, naborlar içinde sovg'alar var. Mana marhamat sovg'alarni ko'rishingiz mumkin. Sovg'alarimizga eng zo'r 500 ming so'mlik kaboksi terapiya muolajasi beramiz. Undan keyin 2 kaboksi terapiya muolajasi var sovg'alarimiz ichida. Sovg'alar ichiga solamiz. Undan keyin mana bunaqa shotkalar, shpatellar, kremlar, tabiiy kremlarimiz, maskalar va malochkalarni sovg'alar ichiga hozir solamiz va sovg'alarni tayyorlaymiz. Tezroq sovg'alarni olishga ulgurib qoling. 305 ming so'mga sovg'alarni siz yutib olishingiz mumkin. Shunday qilib biz aksiyamizda 50 ta o'rin, 50 ta nabor tayyorlaymiz. 50 ta naborimiz 305 ming so'm bo'ladi va har bir nabor ichida sovg'alar bor. Bu sovg'alarning ichida qanday sovg'alar bo'lishi, bu sizni omadingiz. Marhamat, ulgurib qoling, sovg'alaringizga ega bo'ling. Demak, 305 ming ichida nimalar bor? 305 ming ichida 100 ming so'mga namlantiruvchi krem, 15 ming so'm qo'l kremimiz, undan keyin mohim ajinga qarshi kremimiz 90 ming so'm va malochkamiz 5 ta mohim maskalarimiz. Mana shular hammasi 305 ming so'm bo'ladi va biz bunga sovg'a qo'shib beramiz. Sovg'alarimiz muolajalar, mana bunaqa 100 shotkalarimiz, 100 shotkalar qo'yamiz. Undan keyin kremlar, sovg'alar bundan tashqari 305 ming ichiga qo'shib beriladi va karboksi terapiya 2 ta muolajamiz qo'yilgan. Karboksi terapiya hozirda 500 ming so'm, buni biz sizga sovg'a qilamiz. Marhamat, 50 ta o'rin bor. Bularni sotib olishga tezroq shoshiling va o'z sovg'alaringizni qabul qilib oling.